Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Manaki karavotcha yasadik. Sotishga 3 metrga 2,40 bo'ldi. Qalin uyg'onlikdan. Uyg'onlikda eng qimmatidan. 3 xil uyg'onlik bor ekan, shu eng qalinini oldik. Mana bu 28 minglik, 32lik turba. Gullari ham chiroylardan. Mana keyin karavotga sakkiz. Karavotimiz narxi 1 700 000 mana shu holatga. Taxtasini ham agar oladigan odam bo'lsa, taxtasini ham qo'yib beraveramiz. Faqat narxi o'zgaradi, taxta ustiga pul minadi. Oladiganlar bo'lsa, kommentariyga yozsalar, telefon nomerlarini qo'yamiz. Layklarni bosib, ko'ngilatib qo'yinglar. O'rtasiga qalin uyg'onlikdan qo'yilgan, 5likdan. Bunisi 4lik, bu 5lik. Stoykachalar berilgan, spokойно ko'taradi. Manzil Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida, Mo'g'ulonda. Aloqaga chiqaverasizlar, telefon nomerlar qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.